O'yin haqida nima deyman? Birinchi o'yin o'zi bir yaxshi tayinlagandik o'yinga, nimagadir birinchi taym plan bo'yicha o'ynadik. Momentli bo'ldi, shu birinchi taym momentlarni urish kerak edi. Ikkinchi taymda nimagadir boshida bo'ldi, qopdi, yaxshi ushalmadi, inisiativa bunyodkor bo'lib qoldi. Bitta moment bitta gol urib ketishdi. Bizda momentlarni foydalanish kerak edi. Joriy mavsumda Jasur Hasanovni asosiy tarkib sifatida foydalanasizmi yoki barcha yoshga nisbatan oladigan bo'lsak? Yo'q, Jasur Hasanov bizda sardor asosiy tarkib o'yinchi. Asosiy tarkibda foydalanamiz. Qaysidir o'yinlarda balki kuchi yetmasa o'rniga yoshlarni chiqaramiz yoki asosiy tarkib o'yinchi. Legionerlar harakati bo'yicha Legionerlar harakati bo'yicha birinchi taymda o'ynagan Napoli ishidan ko'proq kutuvdik. Unaqa javozini yaxshi ko'rsata olmadi. Ikkinchi taymda chiqqan Napoli ishi oxir deb 100% moment bo'ldi. 3 metrdan ura olmadi. Ishlaymiz.